Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Bugun sizler bilan Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti Samarqand filiali hamda RUUCH nomidagi Sankt-Peterburg Davlat universiteti bilan hamkorlikdagi tashkil etilgan raqamli iqtisodiyot qo'shma ta'lim yo'nalishi ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. Avvalambor bizlarga ro'yxatdan o'tish uchun quyidagi hujjat va ma'lumotlarni tayyorlab qo'yish zarur. Birinchisi, shaxsiy elektron pochta. Pochtangiz bo'lmasa, Mail.ru, Gmail yoki boshqa biron bir pochta orqali ro'yxatga o'tishingiz kerak bo'ladi. 3 4 elektron rasm, 50 kilobaytdan ko'p bo'lmasligi kerak. INN, pasport, 2 va 3 bet. İsim, familiya, ma'lumotlaringizda o'zbek tili va ingliz tilida yozilgan shaklni nazarda tutyapti. PDF shaklida 1 MB'dan ko'p bo'lmasligi kerak. Pasport ro'yxatdan o'tilgan joyi, ya'ni propiska, PDF shaklida 1 MB'dan ko'p bo'lmasligi kerak. Diplom. Agar maktab 11 yillik bo'lsa, shahodatnoma, rus tilida notariusdan o'tgan holda PDF shaklida 1 MB'dan ko'p bo'lmasligi kerak. Ilova, rus tilida notariusdan o'tgan holda PDF shaklida 1 MB'dan ko'p bo'lmasligi kerak. Ro'yxatdan o'tishimiz uchun avvalambor bizlarga Arxos filialini veb sayt kerak bo'ladi. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti Samarqand filiali tbtsue.uz sayti. Veb saytda bizlar abituriyent 2020 da qo'shma dastur qabuli bo'limiga kiramiz. O'zbek va Rossiya qo'shma dastur linkini topamiz. Rossiyaning veb saytiga kirganimizda bu yerda bizlarga bir avvalambor registratsiya qilishimiz kerak. Registratsiya tugmasi bosiladi. O'zingiz haqida ma'lumotlarni rus tilida yozishingiz kerak. Rus alifbosida. Поступающий в дегенде университет УЗИ. Boshqa filiallar emas, aynan o'zini tanlanadi. Pochta kiritamiz. Parol kiritamiz. Parolda eng kam 6, eng ko'pi 10 ta harf, lotin harfi yoki raqamlar kiritish kerak bo'ladi. Bu yerda hammasiga tikka qo'yamiz. Tipida yozilgan raqamni bu yerga yozamiz. Registratsiya. Gmailimizga xat kelgan qism bo'lish kerak. Registratsiya lichni kabinet abituriyenta deyapti. Пройдите, пожалуйста, по указанной ссылке. Mana shu ссылканы bosamiz. Ro'yxatni davom ettirishimiz uchun pройти va avtorizatsiya o'tamiz. Kiritgan pochta va parolimizni yozib, VC tugmasi bosiladi. Bu yerda bizlarga qanday registratsiya qilish bo'yicha qo'llanma berilgan rus tilida. To'liq bizlar registratsiyadan o'tishimiz uchun, ro'yxatdan o'tishimiz uchun bizlarga anketa mana shu sahifani to'liq to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Obshi danni. Obshi dannida qayerga hujjat topshirishimiz, ismimiz, familiyamiz va ochsamizni va kiritganimiz sabab avtomatik kiritib beradi. 3 4 50 kilobaytdan ko'p bo'lmagan holda rasmni joylaymiz. Tug'ilgan kun, oy va yilni kiritamiz. Jinsini kiritamiz. Tug'ilgan joyni so'rayapti bu yerda. Respublika O'zbekiston, Gorod Samarqand. Buni davom ettirib qo'yasiz. Mahalla yoki ko'chalar, uylarda qo'yishingiz kerak. Grajdanstvo Respublika O'zbekiston. Pasport grajdan inostranniy gospodarstva tanlanadi. Pasport seriyasi kiritiladi.
Pasportu kaçan olgenlik hakkında sana soruyordu, sana kırtıladı. Hayırdan olgenliği? Uzbekistan Respublikası, Samarkand şahri İİB. Fakat bunu Rus dilinde yazılış gerek burada. Kodda hiç nerede kırtmayımız. Kod değişmede pasportumuzda ahirge müddetini kırtamız. İnenin rakamını kırtamız. Ve telefon rakam. Sahri stüdyuma basıladı. Abrazamaniyaga o'tiladi. Agarda sizlar kollejda yoki litseyda o'qigan bo'lsangiz, bu. Agarda 11 yillik maktabda o'qigan bo'lsangiz, aziz klass tanlanadi. Danni urvin obrazovaniye budet polchim pervida. Da deb belgilaymiz. Nazvaniye ili nomer deganda bizlarda bizlar o'qigan kollej yoki nima ko'rsatilmagan uchun proche kiritiladi va tagidan o'zingiz o'qigan kollej yoki maktabda nomini kiritasiz. Kollej texnikum tanlanadi. Tip dokumenti: diplom kollejcha texnika specialist yoki diplom kollejcha rabochiy master. Sizdagi qaysiga agar diplomingiz yo'nalishiga qarab tanlaysiz. Bu yerda yo'nalishda shifr raqam bo'lsa, shifr raqamni kiritasiz, bo'lmasa kiritmaysiz. Diplom yoki shahodatnomani qachon olganingiz haqida ma'lumot va seriya raqamlari kiritiladi. Inostranniy yozuvga sizda qaysi ingliz tili, nemis yoki boshqa bir tilda o'rgangan bo'lsangiz, o'shani belgilaysiz. Bu yerda bizlar tayyorgarlik kursidan o'tganmizmi yoki yo'q deb so'rayapti. Niyatni belgilaymiz va saqlaymiz. Направление подготовка 38-03-05 цифровая экономика очный там контракты попробуем сохранить план место жительства бывший СССР шахар дешсенс город агар кышлок туманда яшасаңыз село деревня танланады. Pasport registrasiya tanlanadi va indeks raqam kiritiladi. Propiska joyi kiritiladi. To'liq ravishda ko'cha va uy nomlarini ko'rsatishingiz kerak. Saqlaysiz. Roditelli punktda ota va onamiz haqida to'liq ma'lumot beramiz. Onangiz birinchi familiyasi, ismi, ochisvasi, telefon raqami va qayerda ishlashi, agar ishlamasa domoxozayka, uy bekasi deb yoziladi. Otasi, familiyasi, ismi, ochisvasi, telefon raqami va qayerda ishlashi ko'rsatilishi kerak. Buni ham saqlaysiz qilamiz. Ega hali bizlar bu rus tili matematikaga o'xshaysinda hali hech qanaqa ball olmaganligim sababi bunga tegmaymiz. Attestat degan punktda bu yerda yozilyapti. Только для граждан Российской Федерации. Shuning uchun bizlar ham bunga hech qanaqa narsa kiritmaymiz. Bu punktda qachonki bizlarda abituriyent deb hisoblaganda ochiladi. Военная служба. Agar sizlar harbiy xizmatda o'tagan bo'lsangiz, kiritasizlar. Договор ham abituriyent deb bizlar hisoblaganda ochiladi. Konkurs portfolio. Bu faqatgina magistratura yo'nalishlari uchun. Bu punktda bizlar agarda nogironlik bo'yicha hujjatingiz bo'lsa, kiritasiz va saqlaysiz bo'lasiz. Prozhivaniye va obshchenstvo hozircha bizlarga yopiq. Zagruzka dokumenti bizlar. Birinchi o'rinda pasport, ikkinchi va uchinchi betini kiritamiz. Propiska joyini kiritamiz. Diplom yoki shahodatnoma kiritiladi. Hamda ilova kiritiladi. Bu punktlar o'tib bo'lganimizdan keyin proverka punktiga o'tganimizda bizlarga ko'rsatadi qaysi bo'limni to'ldirdik, qaysi bo'lim to'ldirilmadi. Bu yerda bizlarda faqatgina attestat degan bo'limni
Kursa'da tutuldurmadı deyip. Doğru, onu tutuldurmadı. Hazırda bizler 96,43 faiz anketasını tutuldurganmız ve tagida arşivga niyeti, hiç kanaka hata yok deyip kursa'da. Picha dokument punktiga o'tganimizda bizlarga anketa ve zayıflayanlarda beradi bizler bunu. Sformirovat anketa для печати. Sformirovat zayıflayanlar для печати. Yo'nalishimiz bo'yicha sformirovat согласно обработке персональных данных. Shu to'rtta PDF-ni skachet qilamiz va o'qib chiqib qo'l qo'yib skan qilamiz. Podach dokumentni saqlab olgan 4 hujjatimizda skaner variantini joylaymiz. To'rtta hujjatni anketamizga joylaganimiz mana ko'rsatib turibdi. Va shu bilan ro'yxatdan o'tishimiz yakunlandi.